Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz подписчик lari. Bugun Chakkaparnikdan nishonlan Gullan yo'luna avtoshop yonidan shunday bir 200 kvadrat metr hovli joyimiz chiqib edi, ташкентский stilda qurilgan. Shuni sizlarga обзор larni ko'rsatib o'tamiz, ichanlarni tanishtirib. Ellarina ishlatilingan зеленый zonalari bor yana. Buralari qo'yilgan, datchiklar ham qo'yilgan. Darvozamiz ham shunday mustahkam demir darvozadan ajratilgan. Girgan yerimiz ham bir kafel. Bu yerda bir kichkina зеленый zona qoldirib berilgan. Bunda bir tapchan qo'yib o'tiradigan места si yani do'stlar. Shunday fasadlar ham жемчуг цвет dan urilgan. Xonalarimizga kiraverishda uchun ступенька lar ham kafeldan ajatilib, demir eshiklardan qo'yilgan. Kirganimizdan chap tarafimizda birinchi, ikkinchi etajimizda avtomatlar yine do'stlar. Hammasi. Hamma o'zi tayyor holatida turibdi do'stlar. Bir настильный котел bilan Aristonni vannasida kamchiliklar bor, shularni qo'yib beradi, berayna раковина larni qo'yib beradi. Раковина места miz yine kirgandan. Панорамный aynalari даже Wi-Fi'dan kelib turibdi bu yerda do'stlar. Yine shuning ko'rinishda. 4 10 metr holimizni o'zi. Televizor qo'yadigan места lar yine cho'tka bezatilgan yine. Shu yerga kelganimizda o'ng tarafimizda спальня si eng do'stlar. Спальня si. Eshiklar ham Rasulov eshiklari eng yaxshi eshiklardan qo'yilgan cho'tkalarni. Bu yerda гардеробный si bu do'stlar. Shu yerda yana гардеробный si bor спальня sini. Yine shunday ko'rinishda hamma laminat pol, тёплый pol и плюс registrlari, точка lar tasalgan. Плюс tarafi. Yine ham bir тёплый pol yani do'stlar. Kollektorlari. Bu yon tarafda кухня miz bu. Кухня mizni poli kafeldan akvaplastik qo'yilgan. Bog' tarafimizga chiqsak, bu yer ham bir kichkina bir barbekyu zona qoldirilib o'tirilgan bu yerda. Havo aylanib turishi uchun ham летний tualet ham bor. Летний tualetlari bor. Yomg'ir oqib ketadigan manzaralar, nimalar ham tashalgan точка lari. Bu yerimiz yana fartuklar urilgan. Fartuklar urilgan yani do'stlar. Gaz точка lar kelib turibdi. Suvi, issiq sovuq suvi hamma o'zi o'tirilib tayyor holatida turibdi. Fartuk ham yana chiroylatib urilgan. Bu tarafimizda обой urilgan. Bonimizga fon berib bersangiz bo'ladi bon tarafına. Boni обой urilib tayyor bo'lib turibdi. Ramka olib. Endi do'stlar, санузел ni ko'rsatamiz. Birinchi etajdagi санузел ni. Bu yeri kamchilik vajlarini qo'yib beradi. Polimiz kafellatilingan, devorlarimiz ham shunday dekorativniy ishlangan. Bu yerda yana narsalarni qo'yadigan полка larni qo'yib, bu yeri Aristonni qo'yib beradi. И kamchilik vajlarini qo'yib beradi bu yerga. Vannasini. Shuning ko'rinishida vannasi do'stlar. Bu yerda yana zaliga kiradigan eshigimiz shunday bir chiroyli eshiklardan qo'yilgan zamonaviy. Zaliga kirsak, zali shuning ko'rinishda. Birinchi etajda do'stlar lyustralarni qo'yib beradilar hamma yerga. Панорамный aynalar qo'yilgan o'g'li. Подоконник lar ham chiroyli bo'lib bezatilgan. Endi shuning ko'rinishida do'stlar. Потолок lari shunday figura berilib, galogenlar bilan qo'yib bezatilgan. Xonalarimizni birinchi etajini ko'rsatdik. Endi do'stlar ikkinchi etajini ko'rsatamiz. Ikkinchi etajga chiqaverishda лестница larimiz quyma, ustuna laminat bilan обшивка deb bezatilgan. Chiroylatib. Chiqqanimizdan shunday bir ulug' holimiz tushgan do'stlar. Yine ulug' holimiz tushgan. 4'e 10 metr. Bunda yine balkonini ham ko'rsangizlar, balkon ham ulug'ina qoldirilgan. Balkon ham yine ulug', keng, tayyor holatida. Shundan beri декоративный ласточка larni ko'p qo'yibdilar. Фонарик lar yanadan kechdi. Chiqqanimizdan chap tarafimizda bir спальня tushgan. Do'stlar ham ko'ringlar. Chiroyli tuzatib qo'yibdilar лестница larni. Chap tarafimizda shundan bir спальня si tushgan, do'stlar. Chap tarafında. Banda mening спальня si. Shunning ko'rinishida yine. Bir de точка lar tasalgan hammasi. Zalni ko'rsatib o'tamiz ikkinchi etajdagi. Zal ham ikki yarma kapı eshiklar qo'yilgan. Yaxshi eshiklardan, sifatli. Bu yerni shunday bir chiroyli deb dekorativniy chiqarganlar devorlar ham. Aynalar ham ullu aynalardan qo'yilgan, панорамный yoqtirib turadigan. Keyin bu yerda shunday bir garderobni и ikkinchi etajdagi санузел. Bu yerni спальня singizlar ham bo'ladi. Xohlasangiz zal, xohlasangiz спальня qilib qo'yaverasizlar. Do'stlar, sizlarga ko'rsatacak xonadonimiz tushadi. 200 kvadrat metr, 8'e 25. Pulini kelsak, pulini 105 ming dollar deb turibdi. 105 ming dollar. Ozgina kelishiladigan yeri bor. Kelsangizlar kelishib beriladi. Ekranlarda nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat etsangizlar, kelib kelishib beriladi do'stlar. Like bilan подписка dan chiqarmanglar. Like, подписка etib borsangizlar, shunday sifatli, chiroyli xonadonlarni sizlarga ko'rsatib borishga harakat etamiz. И olishlaringiz ham yordam etamiz do'stlar, sotishlaringiz ham. Ekranlarda nomerlarimizni qoldiramiz. Shu nomerlarga murojaat etsangizlar, uy joylaringizni sotishda, olishda yordam etamiz do'stlar. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar do'stlar.